Assalomu alaykum, hurmatli Najot ta'lim YouTube sahifasini obunachilari. Ismim Nodirbek. Bugun sizlar bilan ko'pchilik tomonidan juda ham ko'p muhokama qilinadigan oq va qora piar mavzusi haqida gaplashamiz. Xo'p, o'zi avvalo yana bundan oldingi videolarimizda ham piar haqida o'zimizning tushunchalarimizni sizlar bilan ulashib borgandik. Bugun yana bir qisqagina piar o'zi nimaligiga to'xtalib o'tadigan bo'lsam, piar aslida ko'pchilik shu paytgacha yuzlab o'quvchilar bilan suhbat qilish davomida yoki ularning fikrlari bilan tanishish davomida shu narsaga amin bo'lganmanki, ko'pchilikning nazarida piar deganda xayoliga birinchi keladigan obraz bu ko'pchilik san'atkorlarni omma oldida shov-shuv ko'tarib, ularni diqqat markaziga o'tishi deb tushunishadi. Endi kelinglar buni ekspertlar tomonidan e'tirof etilgan, ilmiy tomondan izlanishlardan kelib chiqqan ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak, PR aslida bu ma'lum bitta korxona, biznes bo'ladimi yoki biror bir tashkilot bo'ladimi, uni media kommunikatsiya orqali, ya'ni har qanday aloqa orqali odamlarda, ya'ni uni mijozlari yoki auditoriyasini oldida chiroyli bir imijni shakllantirish, bu aynan PR'da vazifasi hisoblanadi. Ya'ni bu narsa aslida, ya'ni kompaniyani auditoriyani oldida, mijozlarini oldida chiroyli munosabatni shakllantirish, bu PR hisoblanadi. Mashhur hammamiz biladigan amerikalik milliarder Warren Buffettda bitta yaxshigina gap bor. Shuhrat qozonish uchun, ma'lum bir kompaniya shuhrat qozonish uchun 20 yil vaqt ketadi. Lekin uni yo'qotish uchun esa 5 daqiqadan kam vaqt ham yetadi. Agar uni tadbirkorlar yoki biznesmenlar o'ylab ko'radigan bo'lsa, bu narsa haqida ko'proq, chuqurroq tahlil qilib, chuqurroq bunga fokus qaratgan bo'lardi degan. Endi ko'pchilikda chorni PR, toji PR degan nima bor? Ya'ni chorni PR, qora PR ham PR deb muhokama ko'p aytib o'tiladi. Xo'p, endi kelinglar, o'sha hamma tomonidan gapirilayotgan oq va qora PR o'zi aslida nima va nima maqsadda ishlatiladi? Shular haqida ko'rib chiqdik. Ko'pchilik ekspertlar aytishadi, PR qilish, shaxsan ya'ni odamlar bilan muloqot qilish, bu har xil usulda. Kimdir sermulohazadorlik bilan gapiradi, kimdir qiziqqonlik bilan gapiradi, kimdir salbiy imij bilan gapiradi. Xuddi shu narsalarda shu kabi narsalar ko'proq quloqqa chaniladi. Ya'ni bu narsalar PR'da tushunchasida, ya'ni PR nazariyasida bu oq va qora deb yuritiladi. Birinchi nima oq PR'ga to'xtaladigan bo'lsak, oq PR'da ko'proq kompaniya o'zini mijozlari bilan ochiq ko'ngillik, samimiylik, oq ko'ngillik bilan qilinadigan munosabatlari aks etib turadi. Qora PR'da bo'lsa, ich qoralik, ko'ngli qoralik qilinadigan sa'y-harakatlar nima aks etib turadi. Ya'ni ko'pchiligimiz quloqimizda nima bo'ladi-yu, agar birortasi biror bir kompaniya haqida yomon gapiradigan bo'lsa, bu odam gapirilayotgan gapini bo'rttirib, bo'yab gapirishga usta ekan degan gaplar ham ko'proq quloqimizdan o'tadi. Ko'p hollarda oq PR'da ko'pchilik tushunishi qiyin. Sababi oddiy misol uchun bitta axborot tarqatadigan ommaviy axborot vositalari, telekanal yoki biror bir axborot xizmatlari o'zi haqida oq PR qildi deylik. Bu narsani o'ziga yarasha mas'uliyati borligini ham bilib turib qiladi. Sababi u o'z nomi bilan axborot agentligi hech qanaqachasiga ma'lumotni yolg'on berishga yoki uni noto'g'ri talqinda auditoriyaga taqdim etishga, xato qilishga qo'pol aytganda haqqi yo'q bo'ladi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, oq PR'ning maqsadi haqqoniy bo'lgan axborotni, asl axborotni odamlarga to'g'ri tarzda yetkazib berishdan iborat bo'ladi. Ya'ni uni orqasida hech qanaqa yolg'on yashiq, noto'g'ri ma'lumot aks etgan bo'lmaydi. Oq PR bilan to'g'ri PR'da qisman farqi bo'ladi. Misol uchun, to'g'ri PR'da beriladigan haqiqatlar, ma'lumotlar ortiqcha sharhlarsiz, ortiqcha izohlarsiz, bo'yalmasdan shunchaki ommaga asl holatda beriladi. Aynan oq PR'da bo'ladigan bo'lsa, bu narsa ko'proq shu PR tilida rangga bo'yab, uni chiroyli so'zlar bilan ifodalab, uni odamlarga bo'rttirib, bo'rttirma tarzda yetkazib beradi. Ya'ni ikkalasining farqi, to'g'ri PR'da u narsani axborotda ochiqligicha, oddiy holatcha, ya'ni oddiy qabul qilinadigan holatdek taqdim qilinsa, endi nima oq PR'da bo'lsa, bu narsani bo'rttirib, ya'ni PR tilida ranglarga bo'yab
obunachilarga axborot yetkaziladi. Endi qora piarda bo'lsa, qora piarda orqasida yolg'on yashiq, uydirma, noto'g'ri ma'lumotlar aks etgan bo'ladi va uni natijasi oxirida yomon bo'ladi. Oddiy misol hammamiz bilamiz, kimdir qaysidir bir artist yoki qaysidir bir mashhur shaxs qanchadir miqdorda katta summada biror narsa xarid qilsa-yu, aynan o'sha narsa xarid qilinmagan bo'lsa, keyinchalik uni yolg'onligi bilinib qoladi. Chunki o'sha paytda o'zida nechchadir 100 millionga biror bir raqam olib, mashhurlikka erishish va qanchadir kundan keyin bu ma'lumotni yolg'onligi odamlarda negativ fikr tug'diradi. Va u fikrni qanchadir yil davomida, ya'ni boshiga qaytamiz, Warren Buffett aytgan gapidek, odam bo'ladimi, kompaniya bo'ladimi, biror bir obro' topish uchun 20 yil vaqt ketsa, uni yo'qotishni atigi 5 daqiqa ham kifoya qiladi. Bu ham xuddi shuni, ya'ni xulosa qilib aytadigan bo'lsak, qora piardan foydalanish umuman tavsiya qilinmaydi ekspertlar tomonidan ham. Sababi bu kabi ma'lumotlarni odamga yetkazish faqatgina zarariga ishlaydi xolos. Hech qachon foydasiga ishlamaydi. Foydasiga ishlashi mumkin, bu ham vaqtinchalik xolos. Ya'ni uzoqqa cho'zilmaydi. Ya'ni qancha tez ko'tarilsa, bu oddiy arifmetik, qancha tez ko'tarilsa, shuncha tez tushadi. Oddiy bir koptoyni qanchalik tez, qanchalik katta zarb bilan osmonga uloqtirsiz, u shunchalik o'zingiz bergan zarb bilan orqaga tushib qaytadi. Qora piyardan xuddi shu narsa. O'ylaymanki, oq va qora piyar haqida ozmi ko'pmi bo'lsa ham tushuncha bera oldim. Agarda sizlarni qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiradigan bo'lsanglar, keyingi ko'rsatuvlarda albatta bularga javob berishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Siz bilan Nodirbek bo'ldi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'linglar. Najot ta'lim.